Tinchlikmi? Sizdan xafaman. Ha, nimaga? Nechida kelaman degandingiz? 9da. Soat necha bo'ldi? 11 bo'ldi. 2 soat kutdim sizni. Onasi, bilasan-ku, ishlarim ko'payib, ushlanib qoldim ozgina. Kechirmayman. Ha. Men senga 1 million. Nimaga? Kech qolganimga. Har bir soatiga 500 mingdan, 2 soatga 1 million. Kechirdingmi endi? Boshqa kech qolmang. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Dadasi, Ha. bugun mabodo 3 soatga kech qololmaysizmi? Nimaga? Hisoblab ko'rsam, kecha 2 soat kech qoldingiz, 1 million bo'ldi. Bugun 3 soat kech qolsangiz, 1,5 million bo'lar ekan. Seni, seni. To'xta. Mana 1000 dollar. Rostdan. Rostdan 1000 dollar. Rahmat. Faqat bugun kelmayman. Xavotir olmanglar, xo'p? Nima? Qayerga bormoqchisiz? Kimnikida qolmoqchisiz, a? Oling pulingizni. Pulingiz kerak emas. Uyga keling. Bizga siz keraksiz. Yaxshi o'tiringlar. Ha, dollar bo'lmay o'la. Ha, kal bo'lmay o'la. Kerakmassan. 10 talab kelsang ham, 1000 talab kelsang ham kerakmassan. Menga desa yirtilib bo'l. O'zimni sochli erimdan qo'ymasin a. To'g'rimi ayollar? Gulul mama, gulul mama, yine meni soçi.